alayhisalotu aytadilar ki kim bir kunda 100 marta la ilaha illallohu la sharika lahu lahul lahul mulku hamdu huwa ala kulli shay'in ilalohaytsa alloh taolo uni 100 ta xatosini kechiradi 100 ta hasanot yozadi 100 ta baloni rad qiladi va hokazo va hokazo bularni hammasi bugungi kunda o'zimizi shaxsimizga oilamizga mahallako'yga va butun olamga manfaat beradigan hayrotlar alloh taolo aytadiki kim mani zikrim bilan mashg'ul bo'lsa so'rayotganlarni so'raganidan afzalini unga beraman deydi ikkita odam turibdi yoki bitta odam ollohni zikrini qilib o'tiribdi mashg'ul qolganlar hammasini qo'lini ko'tarib Alloh uni ber Alloh buni ber deyishyapti so'rovini so'rayapti ana haligi zikr qilib turgan xudoni zikri bilan mashg'ul so'ramayapti subhanalloh deb o'tiribdi de, la ilaha illaolloh deb Allohga nima zikr qilyapti haligi so'rayotganlarni hammasini qo'shganda yana afzalini bunga beraman Alloh. ana zokirlik mana bu narsa allohni muhabbatidan boshqa narsada narsa uchun qalbida joy qo'ymaydigan narsa bandani bu dunyoyu oxiratini go'zal qiladigan saodatli qiladigan narsa eng muhimi zokir inson odobli inson bo'ladi axloqli inson bo'ladi hech kimga zarar yetkazmaydi hech kimga ozor bermaydi chunki u allohning muhabbati bilan mashg'ul demazagarchiliklarga ahmoqgarchiliklarga uni vaqti yo'q tili aylanmaydi qalbi ko'tarmaydi uni